Nima uchun bu mashaqqatli kunlar keladi? Alloh, birodarlar, siz bilan bizga mehribon. Ota-onamizdan ko'ra mehribonroq. Siz itoatsizlik qiluvdingiz, Alloh taolo nima qildi? Ustingizga shunaqa kunlarni berib qo'ydi. Shuning uchun tavba qiling. Robbim, sendan boshqa kimim bor? Kimga suyanaman, kimga ishonaman, tavba qildim deb turib, Allohning hukmiga qayting, muammolaringiz hal bo'lganini ko'ravering. Mana shu haqiqatni tushunish uchun ham ilm majlisiga kelish kerak-da. To'g'rimi? Shuning uchun ilm majlisidan o'zimizni behojat bilmasligimiz kerak. Ilm majlisiga kelganlar Allohning mehmonlari, Allohning uyiga masjidga kelib ibodat qilayotganlar, ilm majlisiga kelib ilm o'qiyotganlar Allohning mehmonlari. Alloh qanchalar saxovatli zot ekanligini biz tasavvur ham qila olmaymiz. O'zi odatda mezbon mehmonni ikrom qiladimi? Siz ilm majlisiga borgan paytingizda hayot degan, vaqt degan ne'matni shukrini ado qilgan bo'lasiz. Vaqtingizni zakotini bergan bo'lasiz. Mana shu paytda Alloh taolo sizni va oilangizni hojatida o'zi turadi.